yashash bo'lmaydi oson. Yuragim bugun yonimda ko'zlari ko'rdi bugun yolg'onlaringni. Inson nimaga sevar va nimalarga erishar? Vaholanki va'dalar berayotgan lablar aldar, muhabbatga ishontirishga undar. Nima o'zi muhabbat, baxtmi yoki razolat? Kim javob berar? Agarda sevganingga qilganingda tunni qo'ng'iroq bo'lsa band, so'ngra esa xizmat, so'ngra esa minglab xayollar to'ngacha qiynab, tun esa o'tadi go'yoki asr, lekin qiladi sabr. Yuragim sezdi bugun yonimda ko'zlari ko'rdi bugun yolg'onlaringni. Bilaman keting menda so'nggi bor. Sevaman sensiz yashash bo'lmaydi oson. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, kitobda qilmaydi hech, menga sig'maydi nahotki kelmaydi endi. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, kitobda qilmaydi hech, menga sig'maydi nahotki sevmaydi endi. Ot tong minglab azoblar chekib o'tdun, badani butun, lekin yuragida qon. So'ngra esi berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq. Qiz esa allo deya javob. Nechun kechasi bilan aloqalar band, degan savolga qaysi bilan beradi javob? Axir xiyonat deganlari shu emasmi? Axir hammasi shundan boshlanmasmidi? Kun o'ylab ketganimga sabab topolmadim. Shundaki faqat men senga o'xshab kecholmadim. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, kitobda qaytmaydi hech, menga sig'maydi nahotki sevmaydi endi. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, kitobda qaytmaydi hech, menga